Ko'pchilik muxlislarimiz ko'p bora so'ragan savollariga kichik va aniq bir javob. Ha, haqiqatan internetda pul ishlasa bo'ladi. Internetda pul ishlashni va o'z pullaringizni internet orqali ko'paytirishni xohlasangiz, o'zbek tilidagi aynan shu mavzuga bag'ishlangan YouTube'dagi Uzmoney TV kanaliga obuna bo'ling. Kanal manzili har safargiday video ostida bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli turfa olamning qadrdon va aziz muxlislari. Ona mehri va shijoati nimalarga qodir ekanligini barchamiz juda yaxshi bilamiz. Mana yana bir isbot. Xitoylik Zhou Hangyan 1988-yilda uzoq kutgan o'g'il farzand tug'adi. Shifokorlar chaqaloqqa kumush paralich deya tashxis qo'yishadi va uni bu dard bilan uzoq yasholmasligini aytib, chaqaloqni tashlab ketishni maslahat berishadi. Bu fikrga esa tasavvur qiling, uning eri, ya'ni chaqaloqning otasi ham qo'shiladi. Biroq ona farzandidan kechmay eri bilan ajrashadi va uni yolg'iz o'zi uch joyda tinmay mehnat qilib voyaga yetkazadi, davolatadi. Endi bu yog'ini eshiting. Yaratganning marhamatini qarangki, din 29 yoshga to'lganda dunyoning eng kuchli oliygohlaridan biri bo'lgan va jahon yoshlari orzu qiladigan Garvard talabasiga aylandi. Mana ona mehri. Shu va shunga o'xshash bir-biridan ajoyib ma'lumotlarni turpa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etiladi. Marhamat, tomosha qiling. Tarixdan ma'lumki, o'z davrining buyuk sarkardasi, shuningdek ulkan imperiya asoschisi hisoblangan Aleksandr Makedonskiyning otasi Filip II davlat tepasiga kelgan paytda, aniqrog'i Mefano yaqinidagi jangda bir ko'zidan ayriladi va chap oyog'idan juda og'ir jarohatlanadi. Shundan keyin uning chap oyog'i bir umrga cho'loq bo'lib qoladi. Aniq faktlarga ko'ra, uning bo'yining uzunligi 180 sm tashkil qilgan. Bu esa antik davrdagi Gretsiya uchun yetarlicha uzun hisoblangan. Antik davr tarixchilarining qaydnomalariga yuzlanadigan bo'lsak, Filip II o'g'li Aleksandr bilan juda ko'p bora bahslashgan. Bunga esa asosiy sabab uning ayollar bilan tinmay ko'ngilxushlik qilishi-yu, saroydagi oxir yo'q maishatlar bo'lgan. Shunday maishatlarning birida u o'g'li Aleksandrga qilich bilan tashlanmoqchi bo'ladi va jarohatlangan chap oyog'i unga pand berib, bo'lg'usi davlat rahbariga yetolmay, hammaning ko'z oldida yiqilib tushadi. Shunda Aleksandr Makedonskiy otasiga emas, atrofidagilarga qarab, "Siz shu odamni Yevropadan o'tib Osiyoni bosib olishiga ishonyapsizmi? Yaxshilab qarang, u hatto 3 qadam ham aniq yura olmayapti" degan ekan. Bu ma'lumot orqali spirtli ichimlik inson uchun qanday oqibatlarni keltirib chiqarishini va uni ne kuylarga solishini aniq bilib olasiz. 1884-yilning 12-iyulida Italiyaning Livorno shahrida tavallud topgan Amadeo Modigliani nafaqat o'z davrining, balki butun rassomchilik tarixining eng yetuk namoyandalaridan biri bo'lib yetishdi. Uning asarlari bugungi kunda dunyo muzeylari yu badavlat kishilar kolleksiyalarini bezab turadi. Pablo Picasso bilan bir davrda yashagan Amadeo Modigliani modernizm va ekspressionizm janrlarida juda o'tkir qalam tebratadi. Biroq uni Italiyadan Parijga ko'chib o'tishi rassom Modigliani nomini pianista Modigliani nomi bilan almashtiradi. Rassom bir davrning o'zida ham ijod qilib, ham alkogolli ichimliklarga mukkasidan ketadi. Zamondoshlarining qaydlaridan ma'lum bo'lishicha, u shunday ahvolga tushganki, qariyb 1000 frank turadigan asarini bir shisha arzon viskiga almashib ketgan. Umr yo'ldosh sanalgan Janna Ebeterin ham uni bu yo'ldan qaytara olmagan. Spirtli ichimlikni juda ko'p va surunkasiga iste'mol qilganligi bois, rassom 1920-yilning 24-yanvarida bu olamni tark etadi. Uning o'limiga bardosh bera olmagan va uni jonidan ortiq ko'rgan yostiqdoshi Janna Ebeterin oradan bir kun o'tar o'tmas o'z joniga qasd qiladi. Janna Ebeterin 1920-yilning 25-yanvarida vafot etadi. Rassomning o'ziga sodiq bo'lgan do'stlari ularni birga bir joyga dafn qilishadi. Amadeo Modiglianidan qolgan ulkan meros, ya'ni buyuk asarlarning ko'pchiligi hozirda Parijning Luvr, Sankt-Peterburgning Ermitaj va Nyu-York muzeylarida saqlanadi. Bu sizga qiziq bo'lishi mumkin. Jahonda mavjud davlatlarning ichida konstitutsiyasiz davlatlar qanchaligini va ularning qaysi davlatlar ekanligini balki bilmassiz. Hozir aytamiz. Dunyoda bugungi kunda 7 davlat o'z konstitutsiyasiga ega emas. Ular Buyuk Britaniya, Kanada, Yangi Zelandiya, Shvetsiya, San Marino, Isroil va Liviya kabi davlatlardir. Xulosa chiqarishdan oldin shuni bilib qo'yishingizni istardikki, konstitutsiyaga ega emas degani bu
o'sha davlatda ustun qonun yo'q degani emas. Davlatchilik tarixiga nazar soladigan bo'lsak, jahondagi eng qadimgi konstitutsiya bu, yaxshi bilasiz, Amerika Qo'shma Shtatlarining konstitutsiyasidir. U ham bo'lsa, 1787-yilning 17-sentyabrida qabul qilingan. Endi mavzuga izoh beramiz. Konstitutsiyaga ega bo'lmagan davlatda o'sha davlatda mavjud bo'lgan boshqa bir qonunlardan eng katta ustunlikka ega bo'lgan qonunlar to'plami mavjud bo'ladi. Bu esa qonunchilik palatasi yoki qonun chiqaruvchi organning konstitutsiyani ishlashiga hojat qolmaganligidan dalolat beradi. Qarabsizki, o'sha davlat dunyoda konstitutsiyasiz davlat maqomiga ega bo'ladi. Turfa olamda qoling, bundan da yaxshilari hali oldinda.